Qozog'istonda fuqarolik yo'q. Chetdan kelgan kelinlarga pasport berilsin deb. Tug'ilgan yurtimga o'talmayman necha yillardan beri. Turmush o'rtog'im o'tib ketgan 2007-yil. Yaqinda nevaraman fuqaro bo'ladi. Meraliyeva Shoira Akashbekovna bo'laman. Men Qirg'iziston viloyatining Osh oblastining Nokant rayonida tug'ilganman. Hozir Anjon Jalolobod viloyati Nokent tumani bo'lsa kerak hozir. Bilishimcha men 90-yil O'zbekistonga kelin bo'lib tushdim. O'zbekistonda Anjon viloyatining Izboskan tumaniga tushganman. Izboskan tumanida 90-yilgacha men yashagan, 90-yilga kelib kelin bo'lganman. 90-yili 91 mustaqil bo'lib ketgandan keyin bizga FBSH tekkanda. FBSH pasport tekkan. FBSHni olganmiz. Meni FBSHni olganimdan keyin men уже o'rtada bolalik bo'ldim, 3 bola ko'rdim. 3 bolamga anaqa pasport, anaqa metrka-setrka olindi, faqat ZAGS borligi uchun o'zimda fuqarolik yo'q. Keyin bolalar maktabda bitdi, ular fuqaro bo'ldi, menga fuqarolik yo'q. Men hozir Qo'shko'pir Izboskanda Qo'shko'prik FBSH nimada ya mahalla fuqarolarida yashayman. Men murojaatim menga pasport men 2017 chiqqan qarordan keyin pasportga harakat qildim. 2017 aprel oyida adashmasam qaror chiqqan prezident tomonidan chetdan kelgan kelinlarga pasport berilsin deb. Men ashinda sirasi harakat qildim, pasportga topshirib qo'yganimga ham mana 4 yildan oshib qoldimi, 4 yil bo'lib qoldi. Menga pasport yo'q bo'lyapti-da, menga asosiy pasport kerak. Boshqa hech narsa kerak emas. Shu pasport bo'lib qolsa, men enam tug'ilgan yurtimga o'talmayman necha yillardan beri. Men o'sha oxirgi o'tganim 90. Yo'q, anaqa. 2010 da o'tganman, oxirgi o'tganimda shu. 2009 Qirg'izistonga uyga o'tganman, Jalolobod. Anaqa Qo'chqor-Otaga-da, anaqa yashash joyimga onamning uyiga o'tganman. Shu bo'yicha uyga o'tganim yo'qman. Ular keladi oyida kelib 1-2 marta kelib ketganman. Men uyni ko'rgim kelyapti, unaqalarni ko'rgim kelyapti. Faqat menga pasport kerak, boshqa hech narsa kerak emas. Men shuncha yildan beri uyga o'tmadim, 12 yil bo'lib qoldimi, 11 yil bo'lib qoldimi? Uyga o'tmadim. Shu uyga o'tib, onamning tirikligida men uyga o'tib ko'rgim kelyapti. Fuqarolik olgim kelyapti. O'zbekiston fuqarosi bo'lgim kelyapti. Chunki meni bolalarim ham fuqaro, 3 bolam bor-da. Turmush o'rtog'im o'tib ketgan 2007-yil. Ashindan beri o'g'lim fuqaro bo'ldi, 2 qizim fuqaro bo'ldi. Yaqinda nevaraman fuqaro bo'ladi. Men O'zbekiston fuqarosi bo'lim kelyapti-da. O'zbekiston fuqarosini qabul qilishlarini so'rayman, shuning boshqa hech narsa kerak emas.